qiyomat kuni nomai amallarimiz tortilganda tarozuga og'ir kelgan tomoni bosganda, zafar topishlikka yaqin turganda ikki harf qanot yozib uchib kelib gunoh ma'siyatli bo'lib turgan amalning ustiga shunday qo'nar ekan. Shunda og'ir kelib turgan tomoni, ibodatlar, ro'zalar, boshqalar hammasi yengil bo'lib ko'tarilib ketib qolar ekan. U nima u? U qanaqa harf, ikki harf deyilsa, u uf degan so'z. Uf. Otasiga, onasiga uf degan. Otasiga, onasiga ko'rib turgan holatida farzand uf desa, tamom. Yiqqan, tergan ajrlari, mukofotlari hammasi yo'qqa chiqadi. Ikki dona, ikki harf uf. Bu yoqinqiramagan holatda aytiladi. Ayniqsa lekin ota-onani ko'ziga uf degan farzandning ishi bitmaydi.